idoralararo chora ko'rish mexanizmlari va tartib taomillari. Oilaviy maishiy zo'ravonlikka idoralararo chora ko'rish tizimi milliy gender mexanizmining tarkibiy qismi hisoblanadi. Xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunning 14-moddasi xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilishni amalga oshiruvchi vakolatli organlar hamda tashkilotlarning hamkorligi deb nomlanadi. Ushbu moddada idoralar aro chora ko'rish ko'zda tutilib, xotin-qizlarni zo'ravonlikdan himoya qilish sohasidagi barcha vakolatli organlar va tashkilotlarga tazyiq va zo'ravonlik holatlariga chora ko'rishni muvofiqlashtirish hamda tazyiq va zo'ravonlik jabrlanuvchilariga samarali yordam ko'rsatish, qolaversa, tazyiq va zo'ravonlikning oldini olish, unga qarshi kurash va bu sohada tajriba almashishdagi chora-tadbirlarni birgalikda amalga oshirish majburiyatini yuklaydi. Vakolatli organlar va tashkilotlar xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish sohasidagi tadbirlarni amalga oshirishda quyidagi yo'nalishlarda hamkorlik qiladi. Aniqlangan tazyiq va zo'ravonlik faktlari to'g'risida o'zaro bir-birini xabardor qilish. Tazyiq va zo'ravonlik holatlariga munosib bildirish choralarini kelishish hamda tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanuvchilarga amaliy yordam ko'rsatish. Tazyiq va zo'ravonlikni bartaraf etish hamda ularga qarshi kurashish va tajriba almashish sohasidagi chora-tadbirlarni birgalikda amalga oshirish. Shu bilan birga tazyiq va zo'ravonlikni bartaraf etish hamda ularga qarshi kurashish sohasidagi tadbirlarni amalga oshiradigan mutaxassislarni tayyorlash va ularning malakasini oshirish. Va nihoyat so'ngisi xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunchilikka rioya etilishi yuzasidan monitoringni amalga oshirish, qonunchilikni va ularning qo'llanilish amaliyotini takomillashtirish bo'yicha takliflar ishlab chiqishdan iborat. Oilaviy zo'ravonlikka idoralararo chora ko'rish quyidagilar bilan ta'minlanadi. Birinchidan, kelishilgan strategiyalar va harakatlar rejalarini qabul qilish orqali. Ikkinchidan, statistik ma'lumotlarni yuritish. Uchinchidan, ma'lumotlarni yig'ish va ma'lumot almashish uchun yagona raqamli platformalarning mavjud bo'lishi. To'rtinchidan, qo'shma tadbirlarni o'tkazish. Xotin-qizlarga nisbatan tazyiq va zo'ravonlik holatlarini statistik hisobga olish va hisobdorlikni nazarda tutuvchi 16-modda idoralararo chora ko'rishning samarali tizimini ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Bu moddaga ko'ra, tazyiq va zo'ravonlik jabrlanuvchilari, shuningdek, zo'ravonlik sodir etgan yoki zo'ravonlikka moyil bo'lgan shaxslar to'g'risidagi ma'lumotlar vakolatli organlar va tashkilotlar tomonidan O'zbekiston Respublikasi Davlat statistika qo'mitasining yagona elektron ma'lumotlar bazasiga kiritiladi. Oilaviy zo'ravonlikka qarshi kurash dasturlarini amalga oshirishda fuqarolik jamiyatini jalb etishga alohida e'tibor qaratish lozim hisoblanadi. Harakatlar strategiyasida fuqarolik jamiyati institutlarining rolini kuchaytirish nazarda tutilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 4-maydagi mamlakatni demokratik yangilash jarayonida fuqarolik jamiyati institutlarining rolini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mamlakatni demokratik yangilash jarayonida fuqarolik jamiyati institutlarining rolini oshirishga yangicha turtki berdi. Ayni paytda O'zbekistonda 376 ga yaqin ayollarning nodavlat notijorat tashkilotlari faoliyat ko'rsatmoqda. Fuqarolik jamiyati institutlarini jalb qilish oilaviy zo'ravonlikka qarshi chora-tadbirlar samaradorligining zaruriy shartidir. BMTning Xotin-qizlarni kamsitishning barcha shakllariga barham berish qo'mitasi milliy mexanizmning fuqarolik jamiyati tashkilotlari, xususan ayollar huquqlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar bilan hamkorligini kuchaytirish, ularning konvensiya qamrab olgan barcha sohalarda qarorlar qabul qilishda samarali ishtirokini ta'minlashga chaqiradi.
Ijtimoiy himoya milliy agentligi va uning hududiy idoralari tashkil etilgandan so'ng idoralararo chora ko'rish tizimi sezilarli darajada takomillashtirildi va ular o'ziga xos muvofiqlashtiruvchi mexanizm vazifasini o'tamoqda. Bu agentlik aholini ijtimoiy muhofaza qilish va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish sohasida yagona davlat siyosatini ishlab chiqish va amalga oshirish bo'yicha vakolatli davlat organi hisoblanadi. Agentlik o'z faoliyatini boshqa davlat organlari va tashkilotlari hamda ularning mansabdor shaxslaridan mustaqil ravishda amalga oshiradi. Xalqaro standartlarni hisobga olgan holda maishiy zo'ravonlikka qarshi faoliyatni optimallashtirish maqsadida raqamli texnologiyalar faol joriy etilmoqda. Xususan, Case Modul maxsus raqamli platformasi orqali agentlikka yordam so'rab murojaat qilganda, murojaat etayotgan shaxs va uning muammosi to'g'risidagi ma'lumotlar kiritiladi. Murojaat etuvchi muammosining birlamchi va har tomonlama tahlili o'tkaziladi. Dastur muammoning yechimi sifatida bir nechta variantlar taqdim etadi va arizachining o'zi kerakli yordam turini tanlaydi. Joriy etilgan yangi case management tizimi zo'ravonlik jabrlanuvchilari bilan ishlashni sezilarli darajada osonlashtirdi. Byurokratiyani kamaytirdi, hisobot shakllari va ma'lumotlar bazalarini optimallashtirishga ko'maklashdi. Bu esa zo'ravonlik jabrlanuvchilari bilan bevosita ishlash uchun ko'proq vaqt ajratilishiga sabab bo'ldi. Agentlik orqali murojaat muammoni hal qilish uchun zarur tuzilmalarga yo'naltirilmoqda. Zo'ravonlikning oldini olish uchun mas'ul bo'lgan barcha tuzilmalar ushbu case modul tizimiga ulangan. Bu integratsiyalashgan yondashuvni ta'minlaydi va idoralararo ko'riladigan choralarni kuchaytiradi. Ana endi ushbu mexanizmni ushbu jadvalda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni idoralararo choralar ko'rish mexanizmi to'rt qismga bo'linadi. Birinchisi bu umumiy huquqiy asoslar va birgalikda ishlab chiqiladigan harakatlar rejasi hisoblanadi. Bunga zo'ravonlikka qarshi kurashish bo'yicha qonunchilikni kiritib o'tsak bo'ladi. Ikkinchisi esa raqamli platformalar hisoblanadi. Ularga misol qilib e-huquq yoki e-case'ni keltirib o'tish mumkin bo'ladi. Statistik hisobga olish masalasi ham muhim hisoblanib, bu yerda albatta ma'lumotlarni yig'ish va KPI masalasi e'tiborga olinishi lozim. Hamda 4-chi blok bu birgalikda tadbirlarni o'tkazish hisoblanadi. Bu ham mexanizmning alohida tarkibiy qismi bo'lib, unga davra suhbatlari va treninglar kiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.